Ma aka, bo'l tezroq, yerdagilarni ham terib ol keyin. Bo'l. Uri terib bo'lgan bo'lsang, ko'chani boshla. Sharopat xolani uyiga bor tashlagin, murabbo qilar ekan. Hop, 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 hop. Dada, bitta motivatsiya bering, mani akam ko'rsa asam buzilyapti. Ey, to'xta. Menga qara, sanlar aka ukasan. Urushma. Har doim birga yurgin. Bir-biringga suyanchiq bo'l, bir-biringga tirgak bo'l. Ajralma, tushundingmi bir-biringdan? Aka, jichcha noqulay bo'lmayaptimi bunaqa yurish? Dada motivatsiya noto'g'ri berib turadi shekilli. Ha, bo'pti, chaq. Bor eshikni och. Aka, miyagachi zo'r narsa kelib qoldi. Mani o'ringlarda kim so'rasa, bekordan bekorga berib yuboramizmi? Undan ko'ra ko'panga olib chiqib bitta xarid tovuq sotib yuboraylik. Keyin qo'y, uka, dadam bir parsalar urishadilar. Bilmaylar aka, siz menga ishoning, pulni yuvib yuboramiz. Ketdik bozorga. Aka, bir yaxshi o'rik bor edi. Menda 10 yoshlik o'rik bor. Nima qilish kerak? Aka, odamni sharmanda qilganingiz qarang, bundan savdolashmaydi. U men ham o'zimga qo'yib bering, men uni yirtib yuboraman. Aka, menga ham bering. E, triyoqalanaqa o'zi bir chekim xolos. E? Nima qilyapsan sen? Sharmanda. Dadang pul jo'natmayaptimi Rossiyadan? Yo'q, qanaqa qilib jo'natishni bilmayaptilar-da. Ha, tezda degan ilovadan jo'natsin, o'z kartixmoga bez komissiya tushyapti pul. E, Kelib qolinglar, olib qolinglar, pomidorni eng zo'ri, bodringlar ham eng zo'ri. Akaxon, turishingizdan biznesmen odamga o'xshayapsiz. Men haqiqiy dehqonman. Bir yaxshi o'rigim bor. O'zim qo'lda daraxtdan terganman. Olmaysizmi? Ha, men pomidor furushmanu. Ye. Aka, ana shular ichiga qo'shib yuborsak, vashi zo'r ketadi, olavering. Ko'rdingizmi aka, qanaqa savdo qilish kerak? O'rganing. Ana, olib-chi. Mana buni yosh bolaga ham yetadi. Ye. Ye. Kimnidir puli tushib qolibdi aniki. Oma maniki emas. Qani? Mana, ana. Ha, maniki tushib qo'ygandir-da. Ye. Ya, topdim, topdim. Nima qildilar? Olib borib berdilarmi o'rikni? Ha? Yo'q. Nima bo'lyapti o'zi? Men mana to'nkaga aytdim. Oborib beraylik xolaga aytsam, yo'q dedi, sotib yuboramiz dedi. Keyin sotib yubordik. Mana puli.